Aziz do'stlar, mana Bozorov Somboy Uzga kelaverasizlar. Bulg'unor tumanida joylashgan. Somboyning qaysi uy desangiz tushuntirib qo'yadi. Qo'ramiz ham katta mana. Jami bo'lib 10 ta. Bemalol kelaverasizlar. Bozorov Uz telekanaliga kelaverasiz. Jami 10 ta bo'lib do'stlar. Mana dumbasi yo'q edi. Yem yorib kattar ketdi do'stlar. Do'st emasin. Kelaverasizlarda. Ina qo'y, egizak qoldi. Mana katta qo'chqor. Ana shuni bolasi bittasini sotib yuborgandik. Do'stlar, pastga telefon nomeri qoldiramiz. Bemalol ijod bo'lmasdan telefon qilaverasizlar. Tuni kun telefonimiz yonimizda.